Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun 7-oktyabr haftaning dushanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur Saroy qishlog'ida Ilhomjon do'stimizni fermasidan yangi partiya unajilari yetib kelibdi. Shular qo'ldan kelgancha narx-navosini yoritib beramiz. Albatta layklar bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasiz. Qani? Assalomu alaykum. Sanoq shekilli bugun qattiq sanadingiz. Omonmisiz, tinchmisiz? Nima gaplar? Bugunga nechta endi nasib? 22. 22 bosh. Qani, mollar qachon, qayerdan keldi? Mollar bo'lsa kecha yetib kelgan. Aha. Mollardan 700 sinovdan o'tdi, 700 tiga bexijona. Mollar o'zi. Holatni ko'rib turibsiz mollarni. Yemoq, ichmoq sog'liqlariga xudo xolasa garantiyasi qancha? Bir haftasidan avvalashaveradi bexijona. Qani, boshladik bo'lmasa. Dastlabki bor. Dastlabki bor vodiy bo'ylab. O'sha yerdan boshlaylarmi Ramazon aka? Kichkintoylardan. Bugun narxlar qanday bo'ladi? Bugun narx o'zi o'tgan safardan qo'ydik. Bu safar xudo xolsa undan ham arzon qo'yamiz. Faqat yengil. Yengil. Tortishmaydigan qilib. Tortishmaydigan qilib. O'zi tortishgan narxlar qilib qo'yamiz. Aytingchi bo'lsa. Bo'y ekalasi. Ekalasiga 8.5 berishaveradi. Ekalasiga? Ekalasi 8.5 million. Tafovuti bo'lsa aytib keting. Ma'qul. Yo, butun ikki bo'la olishaveradi. Ya. Ikkitasi. Bu ikkalasini ko'raman. Mana bosi, o'sha gibrid. Shvetka. Mana bosi o'zimda targ'ildim mana. Ya. Sovumlar ham dahshat bunda ya. Shoqam. Yo, endi chiqilyapti. Endi. Bu to'rtalasi necha oylik endi? Taxminan. Taxminan mololar bir 5 oylik abada. Mololar 5 oyga bormagan bular. Ikkalasiga hech bir qo'yib beramiz. Ikkalasiga bu bo'yi 1 metrga borib qolsa kerak bular. Nimaga derkan shunaqa 1 metrga chapcha kamasi 95. Bo'l, qani? Ayting. Ikkalasigami? Ikkalasiga 53 dan berishsin. Ikkalasiga? 53 dan. Tafovuti yo'q. Tafovuti yo'q. Lekin bunisi ancha polvon. Tafovuti yo'q, 53 dan berishsin. Ketdi qani? Xo'p, endi 1 2 3 4 5 6 ta. Mollarni ko'ring, 6 tasini ko'ring. Ular qayerdan kelganini aytmadingiz-a? Ha, mollar fermadan chiqqan hammasi. 6 ta. 6 ta. Yosh oyligi. Yosh oyligi 6-7 oylik atrofida, plus minus. Uni bitta eng kattasini o'lchaylik. Eng kattasi 1.3. Va eng kichinasini o'lchaylik, mana. Nechtasini sigir qilishga tavsiya qilasiz bular? Bu xudo xolsa hammasi oxirin sigir bo'laveradi. Bir. Mana shuni ham ko'ring. Sovumini ko'ring. Qani? Hammasiniki bir-biridan yaxshi ekan. Orqasi puch. Bu bo'lmaydigan mol yo'q ichida. Nech pulda aytadi bular? Bularigami? O'zi Ramazon aka asli 6.5 millionlik mol. 6 millionga 200 ming kam 58 danga berishaveradi. 5 million 800 dan xohlagan tanlab olaveradi. Xohlagani 5 million 800 dan tanlab oladi. Agar mana shu ostidan bir joyga olaman desa, 5 million 800 dan o'tib ham beraman. Kerak yo'q. Narxlar o'ta qulay. Xo'p, mana bunisini ko'ring. Shuni o'zi bitta ekan-a? Ha, shuni o'zi bitta. Nargi 5 ta. Ya, 1 2 3 4 ta bitta ketar ketar. To'rtalas juda xil ekan-da. Chaman bo'lib turdi, qani? Oslarni shuni ko'rsatib qo'y. Yo, osti xudo xolsa Ramazon aka birortasini mana shu ost chatah degani yo'q. Hammasini tanlab ko'rib olib kelganman. Bitta bitta. Ha? Chertib chertib. Ha. Buru. Buru 5 plusda. Bo'ldi, buru 5 plus. Nech bo'la aytamiz o'ziga? Buni o'zigami? Buni o'ziga 7 million berishsin. 7 million. 7.5 degim kelmadi. 7 million berdi. Tortishmaganimga yengil-yengil aytyapsiz, to'g'rimi? Yo, xudo xolasa, mana xohlagan bozorga xohlagan video solishtirib ko'rishardi. Xudo xolasa, bozordan arzon 7 millionga ozgina xayr qilib beraman. Uyaltirib qo'ymaydi. Ha, sunnatiga ozgina o'tib beraman. Mana deb sovumini o'zingiz ko'rdingiz, ha, ko'rsatdik. Mana-mana ko'ringanda 1 2 3 4 tasi. 4 ta. Vallohi qarang. Narxini aytingchi bularni oldim. Bular 1.10 plus xudo xolasa bular hammasi. Aslanni shuni ko'rsatib qo'yaydi. Mana bo'ldi, osti xudo xolasa aytaman, 4 tasi 4 joyda hammasiniki. 3 qorasidan tozalasiz, mana uni ham ko'ring.
Gördünüz mü? Vallahi. Vallahi hemen zor. Tur öylesi gelme. Ramazan aka tur öylesini bir joyga olsa. Chiroyli qilinglar qayting. 8 yarimdan emas. 8 million 200 dan berishsin. Oh. 8 million 200 dan. Ama akalar qolganlarini bo'lmasa ham mana shu 4 tani kim tashab qo'ysa boru. Haqiqa shu 35 millionlik sigirlar mana shular bo'la. Chunki o'zi bilinib turibdi-da. Bo'ldi, bo'mag'ri yo'q. Asl hech qaysinizda bo'mag'ri yo'q. Badanini qarang. Badani ham arriq emas, oyoqlari ham baquvvat. Mana 1-10 plus bo'lishi kerak. Mollar bo'yi deyarli bir xil hammasi. Shoqlari ham mana shu haqiqa. Ha. 1-10 plus. Chiroyli shoqdan. 1-10 deyishaversin. Xo'p, 8 million. 8 million o'zi bo'ldan, 200 ham bo'lmadi. Iya. 8 million o'zi bo'l, to'lalasi bir joyga bo'lsa 8 millionga ko'p emas. Sunnatga o'tib beraman, ichidan qaysini tanlashini qizi yo'q. Tanlansa 8 million bo'lar. Akalar narxlarga xolis fikr bildiringlar. Lekin menga narxlar yoqyapti, qolganlarda endi hammani o'zining shaxsiy fikri bor. Lekin mollar 8 milliondan yomon emas. 4 ta bir joyda birdek yig'ib olishdi o'zi. Bo'lmaydi. Lekin vodiy bo'ylab dastavkasi bor-a? Vodiy bo'ylab dastavkasi 5 platni nuqta orqali bilan xudo xolasi yetib boradi. Gap yo'q. Vodiydan tashqariga ham dastavkamiz bor, kelishgan holatda. Qani? Mol ekalasini ko'ring. Ekalasini. Molni ko'ring. Qani, narxini ayting, oldin. Bolani ko'ring, ekalasini. U torting-torting. Bolani ko'ring. Jana, kim bo'lsa, haqiqa sigirga yo'l chidi. Mollarni o'sha yaxshi sigir bo'ladi mana shular akalar. Bo'yi 1-10 oshiq, 1-15 varib qolsa kerak. Mana jonivorlar mana. Mana bo'yi. Undan ko'ra munosi enlik ancha, ha. Aytingchi qani? Bularga Ramazon aka asl 10 million narxga chiqish kerak. Yo, unda deyman. Ha, deb turing. Xo'p. Molomonlarga tutaman. 9 million 300 dan pul berishadi bir joyga bo'lsa. Ikkalasiga? 9 million 300 danga. Aha. Tanlovlarichi? O'sha tanlovlarichi 9 million 300. Jubbo o'tib beraman ozgina. Mana shuni tavsiya qilib ketaman akalar. Buta boshqacha narsa yeganda. Meni ko'zimga boshqacha ko'rinyapti. Yo, molni xudo xolasa hammasi zo'r. Buni endi orqasini ko'ryapsizmi oldi? Shuni aytaman. Buta yilli narsa ekan u orqasi. Undan ko'ra bunisi ancha yilli ekan. Ha, u molni ham enasi o'ta katta ko'p sut beradigan mol deb aytdi, men sovimni qarang. Uni ko'ryapsizmi? Bu idish chiqadigan joyda ko'ryapsizmi? Yaxshi, uni ajinlab olib kelibsiz, ko'z tegmas. O'sha firmani sekin menga aytasiz oxirida, bo'ldi. Bo'ldi. Aytamiz, sizga aytamiz. Mana buni ko'ring. Mendan so'rab oladi, lekin qaytdan kelgan ekan. Xolona. Aytmaysiz lekin, hamma borib olib kelmasin deb. 1 2 3 3 ta. Toza o'sha germaniski. Aha. Uchalasining narxi 3 xil. Germaniski endi Golshteynmi bular? Yo'q, Golshteyn emas. O'sha germaniski o'sha qora oladan. Endi Germaniyadan ko'proq Golshteyn mollar keladi-da. Yo'q, Golshteyn emas. Golshteyn bo'lsa o'zi bilinadi mol. Bunaqa emas. Xo'p, germanski deyapmiz, endi bilganlar yozib qo'yaversin. Qani. Qani ayting. Ular 1.5 yosh-a? Shundaqam? Shuni plus minus kurash chiqmagan lekin. Mana bu yerdagi pastdagilar 1 yosh. 1 yosh plus minus. Pastida ko'proq. Mana shu eng kattadan kurashchi chiqmaganda hali. Ha, kurashchi yo'lmadi. Yormagan. Lekin tutamlar zo'r ekan. Ha, mol yig'ib kelibsiz. Ha, endi xonada kelgan mollar, molni qara. Tegmasin. Ko'rasiz. Qarasiz ham. Ha, molni ko'ring, molni. Uch so'skasini uch qorasidan. Ular Rossiyaga tortib ketyapti. Ha, endi bilmadik. Bulgar yozib bo'lsin, qani. Narxini aytingchi. Narxida gap, pulida deydi. Mana menga 10 million berishadi. Xo'p, tirik vazinga ham mana shu mollar manolari 350 kilo bosib kelib qolsa kerak, mana shu kattasi. Badani yaxshi mollar xudo xolasi. Badani ham yaxshi ekan. Xo'p, 10 million? 10 million o'zi berishadi. Xo'p, bunisichi? Molosiga 11.5 berishadi. 11.5, bunisichi? Bunga 13 million berishadi. 13. Qimmat aytavermadingiz shunisini? Bo'lmi? Endi to'g'ri sigir qilishga arziydi-yu, lekin buni molni ko'ring. Xo'p. Mana jonivorni ko'ring. Sigir bo'lsa, agar shuni qondida bir 3 oyliq bo'lib qolsa shuni 20 million beraman desa o'ylanadigan mol chiqadi. 13mi? 13 million. Bo'pti, shuni tushib bering. Menga shu qimmatga o'xshatib tuyulyapti. Ramazon aka
qimmat emas. Yo'q. Mol tushungan odam shunday kommentariyaga yozib qo'ysan qimmat emas. Lekin mol yaxshi, sifat yaxshi. Bo'yi 1.30 da. Molning bo'yi 1.30. Lekin mana bular narxi bor, nihoyatda shokolad narxi bo'ldi. Ket, tortoringchi. Xo'p, 13 million dedingiz a? 13 million. Sotolashamiz da, ha? Ozmas o'tib beraman, ko'p emas lekin. Lekin mana bular bilan qo'shilib, bitta ikkita olsa yana yaxshi. Ha, yana yaxshi. Endi hali molni hammasini o'zining holatiga qo'ydim-da, mana ikkitasi bo'yi teng ekan. Ikki kun narxi bittani qo'ymadim-da, narxi o'zining holatiga qo'ydim mollar narxini. Mana molni ham bo'yi shu bilan tepa-teng mana. 1.5 million. Lekin undan ko'ra bu ancha kuchliroq bilinib turibdi. Ha, shu aytayapman, hali ikkalasi 1 xilda 12 milliondan demadim-da, holatga qarab chiqardik. Nima bu dedi? Bu 6.5 oylik bo'g'oz. Xudo xolosa idish ko'chib qoldi. Bo'ldi, o'zi bilinib qoldi. Kurashchi bormi? 2 donagina endi chiqardilar. Qani, ko'rsatib qo'yik. 2 donagina endi chiqardilar mana. Bo'ldi, hisob. Birinchi qoringa xudo xolosa 6.5 oylik bo'g'oz. Parodasi qanaqa endi buni? Xo'p, parodasi Rossiya bilan mo'jallimda chachishgan ekan. Rossiya bilan mo'jallda olib simidal chachishgan. U shikil emas, aniq. Hali to shikilasi hali yaligi o'zi ham bilmas ekan demasini. Beliga nima qildi buni? Ha, bu hali labo yulaganda sal tepasi chiqibdi. Yulyapti. Qani, ayting. Bunga Ramonyaga 15 million berishavar. 15. 15. Kami bora. Ozgina ko'p emas lekin. Ozgina xayriga sunnatiga ozgina o'tib beramiz. Necha oy dedingiz? 6.5 oy. 6 oydan o'tgan. Uzi qilingan. Tekshirilgan. Ha, uzi tekshirilgan mol bexijolat. Borib tekshirib olishaverar, bexijolat. O'zi men osti o'zi deb bilgan odam osti o'zi ko'chib ham qolgan, o'zi biladi, bilgan odam ko'rganda bilib o'zi ko'chib qoldi. Tayyor sigir. Uzoq yillar bu birinchisidan keyin ikkinchi qoringa juda ochilib ketadi bu sigir. Biz mollarimiz ikkinchi, uchinchi qorindan keyin yaxshi sut berib, yaxshi ochilib ketadi. Bu oyoqda ham qarang. Mavvos oyoqda baquvat. Endi sigirda o'ta baquvati bo'lsa, sigirda arroq. Aleykum. Bunaqa korpuslar arroq ko'proq sut beradi. Endi buni bilamiz, endi qancha sut berishini, muncha deyalimiz u. Lekin bu sal kamroq sut bersa kerak. Nimaga deding? Chunki badani o'ta semiz mollar sut kam beradi. Men shaxsiy tajribamda. Qani? Ja 30 ta beraveramiz, 25 ta beraveramiz. Mayli, beraversin-chi. Xo'p, bu Qirg'izistondan shu Qirg'izistondan o'tgan buzoq. Bitta akaxonamiz qolib kelaverdik. Shuncha zaruriyat, yaxshilikqa pul kerak bo'lib qoldi, endi sotib beryapmiz. Bir metr qirg'iz bilan ishlamaymiz, bilasiz. 1 metri. Yo'q, 1 metr oshiroq chiqib qolsa kerak. Belki bir tavsiya qilaveramiz, akalar. Bir oshiroq. Ha, 1.2. Bu sigir qilganini ham bo'ladi, sigir qilib olaman. 6-7 oylik. Ha, qirg'iz bolalar ish qilib o'tiraqlar, sigir qilib olaman deb ashaqda aytayin, tushilgan edi. Endi hali shu bor ekan, bitta lozimatga sotib olgan edilar, endi qo'yyapmiz buni. Molda hamma yo'q kelgan, kelmagan joyi yo'q. Nech pul etamiz? Bunimi? O'zi 6.5 million sotasan dedilar. Ko'ndirib 6.200 ga sotib beramiz dedik. 6.200 qo'yamiz dedik. 6.200 ozgina xayri bor, ko'p emas. Negativ yozib tushamasin degansiz-da. Ha, endi hali shuncha mol dardan qo'ydi, buni nima qilmasin deb 6.5 qo'yaver. 6.5 dan kamiga mol nima dedi? Yo'q, 6.5 bo'lsa nima emas. Bola bo'lib tushib qoldi turib, shu 6.200 ga ozgina xayri qilib beramiz, ko'p emas. Hurmatli obunachilar, mana ko'ring, zavqlaning va like bosing degan. Lekin bu safar mollar juda chiroyli. Aynasa mana shu tagi bormi? 5 ta bormi? Mana 1 2 3 4 5. O'ta boshqa ekan, lekin hammasi boshqa-yu, bu 5 tasi nihoyatda kuchli ekan. Allohdan bitta ko'rsatib qo'y. Telefonda aytib qo'ying-chi. 94 li. 797 0083. Mana yo'l deb aytayin, mol oldin olamiz deb shoptonlar kechib qilganmiz. Esimda o'sha damlar, o'zi uchargilamlar dedi-yu. Yotlatganmi vaqtida? Tohir Zuhro deb boshlanardi, endi ag'ani aytmay qo'yaverik. Bilganlar yozib qo'yaman. Xo'p, optimga ham bahosi bormi? Optimga, ha, bahosi bor-da. Men 20 ta molni hammasini olaman desam, $200 o'tib beraman. 22 ta mol bor.
Şunu hemen verdik, 200 dolar ötü ver hemen. Eğitilgen buldu. Ha, şunu hesaplayalım, 200 dolar gel veriyor yani. Optum bahasından 200 dolar ötü verilirdi. Hop, menzil, hemen gel oluyordu. Töre korkan dümanı, Sarıkışlağı, Toşlağı mahallesi. Şimdi sivitin oradan gelirse de doğru paske çıkıp gelirse Toşlağı mahallesi de paske ikide eğriliş köçeye geliş. Ha, kilerde o şey eğriliş köçeye gelip durup de telefon kısayız. Uzdaya kutu ola. Ekele hemen çarvasıya topkanı Allah bereke versin. Sağ olayın, salamat olayın. Yine bir katar kursa atıp koyulik. Yaş görmedim deyken. Ekeler bulsa bana. Gelip üstüde kursayız, mallar başka çekip deyken. Hemen gelmet, hanadayınızı tolup tutun şimdi kaysan. Sağ olayın.